الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك رب. Qilishdan oldin usta uni nima qiladi? Uni kesadi, olovga soladi, ustidan uradi, uni charxlaydi, yaltiradi, zeb beradi, ziynat beradi. Ana o'shandan so'ng u nima bo'ladi? Chiroyli. Mana Qurbon hayit namozidan qaytganmiz, hamma komanda bilan hammalarni Qurbon hayiti bilan tabriklaymiz. Hamma birodar o'zbekistonlik, hamma qarindosh, hammani tabriklaymiz. Sportchilarimizni hammani shu tabriklaymiz. Hamma tabriklar, namozdan qaytganmiz. Alloh rozi bo'lsin, duo qilib turinglar. Alloh qabul qilsin. Hayit muborak bo'lsin.